Qabulimga 19 yasharlik qiz keldi. Savol javob qilsam, uni biron marta hayz ko'rmagan. Shu 19 yoshgacha hayz kelmagan. Vrach ginekologga ko'rinmagan, onasiga ham aytmagan. Kutgan, keladi, hammada kechikib kelishi mumkin deb u qiz kutgan. U keyin qabulimga kelib ko'rikka, man uni yaxshilab savol javob qildim. Biror marta kelmagan ekan, uni man kresloda ko'rishga qaror qildim. Kresloda oyoqlarini ochib ko'rganda qin teshigini topolmadim. Bitta parda membranaga o'xshab qoplab turibdi. Keyingi qiladigan ishim ultratovush diagnostika УЗИ apparatiga tushdi. УЗИga tushganimizda bachadon topolmadik. Faqat qisman ozgina tuxumdonlar ko'rinyapti va qin yo'li ham ko'rinmadi УЗИda. Keyingi etapim MRT kichik chanoqlarni qildik. Unda hamma narsa 100% o'sha diagnoz tasdiqlandi. Unda anomaliya sindrom Рокитанского aniqlandi. Bu qanaqa sindrom? Bu anomaliya hisoblanadi, tug'ma nuqson. Ona qornida qiz farzandda qandaydir bir infeksiya, virus natijasida yoki genetik natijasida bachadon, qin yo'li va qin teshigi rivojlanmay qoladi. Qisman ba'zi holatda tuxumdoni bo'ladi. Shuni natijasida qizimiz endi bularga faqat sun'iy yo'l qo'yiladi qin yashash uchun, lekin kelajakda ona bo'la olmaydi va hayz kelmaydi. Shu mavzuni olib chiqishga qaror qildim, chunki hozir bu sindrom juda yam ko'payib ketgan. Aziz onalar, o'sib kelayotgan qizingiz, albatta nazorat qiling, vaqtida shamolladimi, infeksion kasalliklar bilan kasal.